Assalomu alaykum. Yodingizda bo'lsa, loyihamiz o'tgan sonlarida raxit kasalligining kelib chiqishi, uning alomatlari, belgilari hamda davolash choralari haqida ma'lumot bergan edik. Ushbu ko'rsatuvimiz e'lon qilingach, video ostidagi izohlarda ko'plab tomoshabinlar tomonidan turli mazmundagi savollar yozib qoldirilgan. Ushbu savollarga javob olish maqsadida biz bolalar ortopediyasi mutaxassislariga qayta murojaat qildik. Assalomu alaykum doktor. Va alaykum assalom. Siz bilan raxit kasalligi bo'yicha suhbat olib borganimizdan so'ng, o'sha video ostida ko'plab muxlislar, tomoshabinlar tomonidan izohlar qoldirilgan, aynan shu raxit kasalligiga oid boshqa o'zlarini qiziqtirgan savollar. Endi kasallik har kimda har xil turlicha kechadi va shunga qarab savollar tug'iladi. Shu savollardan birinchisi, mana bolam 6 oylik, peshonasida do'ng, yordam bering iltimos deb yozgan. Endi menimcha tushunishim bo'yicha, ularning peshonasida bo'rtib chiqqan qismlari bor. Bu suyakda shunaqa bo'rtib chiqish hosil bo'ladimi? Avvalambor boshni deformatsiya holati irsiyatga bog'liqlik tomoni ham mavjud. Ya'ni ota-onasi yoki qarindosh urug'larida shunaqa do'ng peshonalik holat kuzatilgan bo'lsa, albatta bolalarda ham uchrash holatlari ko'proq bo'ladi. Lekin biz hozir 6 oylik bolada shu holat kuzatilayotganini e'tiborga olib, shuni aytishimiz mumkinki, bolada raxit kasalligini istisno qilish kerak bo'ladi. Ya'ni raxit kasalligida 6 oylik bolada, bu raxit kasalligi o'zi erta yoshdagi bolalarda ko'p uchraydigan kasallik, asosan erta yoshdagi bolalarda uchraydigan kasallik bo'lgani uchun va mana shu raxit kasalligida yengil davridan og'ir davrga o'tish davrlarida bosh qismlarida, qo'l va oyoqlarda, ko'krak qafaslarida, umurtqa pog'onada deformatsiyalar kuzatilgani uchun mana shu raxit kasalligini istisno qilish kerak bo'ladi. Raxit kasalligini boshlang'ich davridan keyingi bosqichlariga o'tish davrlarida boshda deformatsiya, boshni peshona qismini do'ngayishi, boshni suyaklarini yumshash holatlari, ensa sohalarini pachoqlanish holatlari kuzatilishi mumkin. Shuning uchun agar 6 oylik bolada shu kasallik belgilari kuzatilayotgan bo'lsa, avvalambor pediatr va qolaversa bolalar ortopedi vrachiga murojaat qilishsa, mana shu raxit kasalligi belgilari bilan kechadigan holat kuzatilgan bo'lsa, uni davo choralari olib borilishi mumkin. Raxit boshlansa, uyqusi ham buziladimi? Men o'g'lim kechasi tuzuk uxlamay, yig'lab qolyapti, lekin tishi chiqqan, harakati juda yaxshi. Albatta, raxit kasalligini eng boshlang'ich birlamchi birinchi davrlarida asosiy asab tizimiga bog'liq bo'lgan belgilar namoyon bo'ladi. Ya'ni bolaning uyqusini buzilishi, injiqlanib qolishi, o'jar bo'lib qolishi, ishtahasini buzilishi, ko'p terlashi mana shu nevrologik asab tomonidan bo'ladigan belgilar birlamchi namoyon bo'ladi. Mana shu belgilar kuzatilsa, demak raxit kasalligini boshlang'ich davri boshlanganidan dalolat beradi. Va bunga qo'shimcha ko'p terlagandan keyin, boshni ko'p ishqalavurgandan keyin, boshni ensa sohasidagi soch to'kilib, o'sha joyda sochni o'smaslik holatlari ham kuzatilishi mumkin. Bu raxit kasalligini erta davriga xos bo'lgan belgilardan bittasi hisoblanadi. Doktor, nabiramda siz ko'rsatgan alomatlar bor. 10 kun avval hudud pediatri shunday degan edi. Sizni qayerdan topsak bo'ladi konsultatsiya uchun? Bizni faoliyat yuritayotgan manzilimiz Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazi, bolalar ortopediyasiga mo'ljallangan bo'lim. Bu birinchi umumiy ortopediya bo'limi hisoblanadi. Va bundan tashqari markazimizda konsultativ poliklinika bo'limi faoliyat yuritadi. O'sha yerda ham malakali ortoped vrachlardan maslahat olishingiz mumkin. Doktor, meni qizim 6 oylik, boshini orqa tomonida soch to'kilayotgan ekan. Qanchadan D salsin beray kuniga necha marta iltimos javob yozing? Bolalarda raxitni asosiy belgilari namoyon bo'lib boshlagandan keyin bolalarga vitamin D ni profilaktik dozasi emas, ya'ni davolovchi dozasiga o'tkazilishi kerak bo'ladi. 6 oylik bolalarda profilaktik doza 1,5 ming xalqaro birlik bir sutkaga mo'ljallangan hisoblanadi. Davolovchi doza 2000 xalqaro birlik bir sutkaga hisob tariqasida beriladi. Endi bu
Siz aytayotgan dori preparati bu qanchalik dozasiga ega bo'lishi va tarkibidagi vitamin D'ni dozasiga qarab u belgilanadi. Lekin qat'iy vrach tavsiyasiga ko'ra berish kerak bo'ladi. Bu bundan soch to'kilishidan tashqari yana raxitni boshqa belgilari mavjud bo'lsa u vrach tomonidan aniqlanadi. Va mana shu holatlarda vitamin D dozasi tanlanadi. Vitamin D dozasi tanlanib berilgandan keyin qo'shimcha kalsiy preparati mavjud kerak bo'ladimi? Yoki onasini emayotgan bo'lsa, onasi tomonidan preparat yoki oziqa moddalari qabul qilish kerak bo'ladi. Bu albatta asosan vrach tomonidan tavsiya qilinadi. Lekin profilaktik doza 1,5 ming xalqaro birlik va davolovchi doza 2000 xalqaro birlik bir sutkaga hisoblanadi. 10 oylik bola hali tishi chiqmagan, boshini orqasi sal yassilangan, lekin harakati yaxshi, devorni ushlab yuradi. Bu xavfli emasmi? Albatta, 10 oylik bolaga ushlab yurish faol bo'lishi bu bir tomondan yaxshi belgi, bolaning faolligi juda ham yaxshi belgi, lekin hozir bu yerda ikkinchi tomondan rahit belgilarini aytib o'tyaptilar, ya'ni boshni orqa tomoni pachoq bo'lishi, ya'ni yassilanishi, bundan tashqari menimcha yana soch to'kilgan belgilari bo'lishi mumkin. Tishi chiqmaslik belgisi ham rahitni ilk belgilardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari mana shu belgilar jamlanib rahit kasalligini belgilarini keltirib chiqarishi mumkin. Agar shu holatda bola 10 oylik bola mustaqil o'sha devorlarni ushlab yurishga o'tadigan bo'lsa, hozirgi kuz, kech kuz va oldi qishni hisobga oladigan va vitamin D yetishmovchiligi namoyon bo'lishini hisobga oladigan bo'lsak, bolani faol aktivlashtirishga, faollashtirishga o'tkazmay turgan ma'qul. Chunki agar mana shu holatda suyak bo'shashishi kuzatilib, oyoqlarda ikkilamchi, ya'ni iksimo yoki osimon qiyshiqliklar, oyoq panjasida yassi valgusli deformatsiyalar, qiyshiqliklar paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun yana ham aytishimiz mumkin, vrach ko'rigiga borib, bolani chuqur tekshiruvdan o'tkazilib, agar mana shu holatda vitamin D profilaktik yoki davolovchi dozalarda berilish bilan va qo'shimcha fizioterapiya yoki massaj zarurat bo'lsa, shu muolajalarni o'tkazish tavsiya etiladi. 14 yoshli bola bo'yin pastdagi suyagi chiqib qolgan, doktorga olib borsa raxit debdi. Bu ham raxitga kiradimi? 14 yoshli bolada bu ham raxitga kechki belgilariga kirish mumkin, ya'ni raxitni davrlarini olib qaraydigan bo'lsak, asosan erta yoshdagi yoki 2-3 yoshli bolalarda faol kuzatiladigan kasallik hisoblanadi. Lekin raxitni 4-chi bosqichiga agar o'tsa, ya'ni raxitni qoldiq asoratlari bo'lishi mumkin. Ya'ni bolaligida raxit kasalligi o'tkazgan, raxit kasalligida deformatsiyalar paydo bo'lgan, lekin raxit kasalligini davolanishiga qaramasdan, balki davolanishgandir, davolanishga qaramasdan mana shu deformatsiyalar, mana shu qiyshiqliklar qolib ketgan bo'lishi mumkin. Bu o'sha raxit kasalligini qoldiq belgilari deb hisoblanishi mumkin. 8 oylik bola raxit deyishdi. Endi D3 beryapman, lekin kalsiy qanday berish kerak? Menga ham javob yozing debdilar, lekin bilasizmi, mana shu dori vositalarini hatto o'sha shifokorlar yozib berganiga amal qilmasdan yoki bo'lmasa o'z boshimchalik bilan uy sharoitida qabul qilish holatlari ham ko'plab uchrayapti-da. Hozir buni siz masalan maslahat bersangiz, u bemorni oldindan ko'rmasdan turib, bu qanchalik to'g'ri bo'lar ekan yoki oddiy o'zlari aytib o'tgan klinik belgilari bilan davo choralari o'tkazish mutlaqo mumkin emas. Ayniqsa dorilarni tavsiya qilayotganda chuqur tekshiruvlar o'tkazmasdan turib, haqiqatda bu bolada raxit bormi, bu bolaga kalsiy preparatlari zarurmi, zarur emasmi, ularni bilmasdan turib dori vositalarini tavsiya qilish umuman to'g'ri emas. Lekin hozirgi kunda shunday urf bo'lganki, biologik faol qo'shimchalarni vrach tavsiyasisiz, ko'chadagi tadbirkorlar deymizmi, tanish bilishlar deymizmi, yoki ijtimoiy tarmoqlardagi onlayn yetkazib berishlar orqali mana shu biologik faol qo'shimchalar, ya'ni tarkibida kalsiy, balki kalsiy minerallari yoki
fosfor mineralleri yok ki koşumça faal maddeler, vitaminler, bana şu koşumçalarını online yetkizi veriş orkali, ahaliga yetkizi veriş holatlari kuzatilyapti. Mana shu holatlarda noto'g'ri tavsiya berish orqali bize foyda ko'rishdan ko'ra zarar ko'rib qolishimiz mumkin. Shuning uchun vitamin D ni profilaktik dozasini berib turish kerak bo'ladi. Agar kalsiy preparatlariga o'tkazish kerak bo'lsa, ayniqsa yo pediatr, yo nevropatolog, yo ortoped tomonidan tavsiya berilgandan keyin kalsiy preparatlariga o'tkazish kerak bo'ladi. Chunki bizda bu yerda rakitni avvalam aytib o'tganmiz, rakitni juda ko'p turi bor. Vitamin D ga bog'liq bo'lgan, oddiy vitamin D ga bog'liq bo'lgan rakit bor. Ya'ni bu vitamin D bilan davolash mumkin bo'lgan rakit. Vitamin D ga bog'liq bo'lmagan, ya'ni vitamin D kuchli dozalarda vitamin D bersangiz ham organizm qabul qilmaydi uni. Vitamin D ni o'zini qo'shimcha genetik tomondan o'zgarishlarga olib kelgan holatlar bo'lishi mumkin. Mana shu holatlarda vitamin D beraverasiz, bolaga ta'sir qilmaydi. Bunaqa turlari ham bor, vitamin D ga bog'liq bo'lmagan. Mana shu holatlarda ayniqsa vrachni chuqur tekshiruvi va maslahati kerak bo'ladi. Bilasizmi, doktor, yana bir shunaqa holat oxirgi paytlarda kuzatuvlarimizga ko'ra ko'proq duch kelyapmiz. Travmatolog, ortopedlar, masalan, kalsiy D3 vitaminini tavsiya etyapti bemorga raxit kasalligida va massaj, uqalash muolajalarini yozib beryapti. Biroq o'sha ota-onalar o'sha massaj muolajalarini olish uchun borganda qanaqadir ayrim qalovchi massajchilar tomonidan yo'q, sizga yozib berilgan bu kalsiy D3 plus fitin unaqa samaradorlik xususiyati mutlaqo yo'q, hech qanday foyda bermaydi. Aksincha mana Amerikadan juda ham 350 ming so'm shunaqa qimmat turar ekan u dorilar. Mana shunaqa preparatlar mavjud. Xohlasangiz biz tavsiya qilamiz, yetkazib berish xizmati bor. Bu sizga yozib berilgan dori mutlaqo samarasiz degan bir fikrlarni bildirishyapti. Bu qanchalik to'g'ri? Albatta, bizni O'zbekiston Respublikasini mana shu aptekalarda sotilayotgan dorilar maxsus tekshiruvdan, laborator tekshiruvlaridan o'tkazilgan va farm qo'mitasi ruxsati bilan klinik tekshiruvlar, klinik sinovlardan kuzatuvlar, sinovlar o'tkazilgandan keyin ruxsat berilgan dori vositalari hisoblanadi. Mana shu dori vositalarini faoliyat yuritayotgan amaliyot vrach shifokorlar biladi va tavsiya qilganda mana shu dori vositalariga tayanib mana shu dorilarni yozib berishadi. Lekin mana shu yozib bergandan tashqari hozir ko'p urf bo'lgan biologik faol qo'shimchalar, ya'ni biologik faol qo'shimchalari retseptsiz beriladi. Retseptsiz berilgandan keyin uni hozir juda o'sha yetkazib berish xizmatlari orqali ham olish kuzatilyapti. Ayrim odamlarga balki u yerda shunaqa klinik belgilar balki yo'qdir. Ayrim odamlarga, o'sha ayrim bolalarga deymizmi, ayrim bemorlargami mana shu preparatlar o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Mana shu bir ikkita ijobiy natijalarni ko'rgandan keyin bu hammaga tengdek, birdek ta'sir qiladi degan xulosaga kelinyapti. Ayrim klinik belgilari kuchli rivojlangan, kuchli namoyon bo'lgan kasalliklar mavjud. Mana bularda buni aks ta'sirini ko'rib, o'tkazib yuborish hollari kuzatilyapti. Shuning uchun ayniqsa mana shu bolalarga dori preparatlarini berayotganda ota-onalardan shuni biz iltimos qilardikki, vrach tavsiyasiga ko'ra, vrach yozib bergan dozaga ko'ra mana shu dorilarni berish maqsadga muvofiq. Ortiqcha dozada berib qo'ysa ham mana shu belgilarni kuchli kuzatuv bo'lishi mumkin, nevrologik kuzatuvlar bo'lib qolishi mumkin, asoratlar kuzatilib qolishi mumkin. Demak, bunda ota-onalar e'tiborli bo'lishi kerak. O'sha massajchilar tomonidan tavsiya etilayotgan, Amerikadan keltirilayotgan biologik faol qo'shimchalarni raxitning aynan qaysi kasalligiga taalluqli ekanligini faqat shifokor biladi. To'g'rimi? Massajchi emas, to'g'rimi? Albatta, bu o'sha vrach tomonidan tavsiyaga ko'ra berilishi kerak. Xo'p, 1 yosh raxitlik alomatlari bilan o'sha bola sut tishlari hali chiqmagan, bundan tashqari 5 oylik bola ham ko'rsatilgan. Ko'p terlash, oyoq sal qiyshiqligi holatlari bor. Bundan tashqari 1 yoshli bolada ham so'ngaklar bo'sh tishlari ham hali yaxshi chiqmagan.
Mana shu alomatlar raxitga qanchalik yaqin? Bu raxitni biz aytib o'tdik, o'zini davrlari, bosqichlari bor. Mana shu bosqichlari, birinchi bosqichi biz aytadigan bo'lsak, erta bosqichidagi o'zgarishlarni aytib o'tadigan bo'lsak, asosiy bu asab tizimiga bog'liq bo'lgan belgilar. Keyingi ikkinchi, uchinchi bosqichlar endi bunda asosiy suyakni tashkil qiluvchi kalsiy va fosfor minerallari hisoblanadigan bo'lsak, vitamin D kalsiy va fosfor almashinuviga ta'sir qiladigan vitamin hisoblanadigan olib qaraydigan bo'lsak, bunda vitamin D ishtirokisiz kalsiy va fosfor muvozanati buziladi. Va buni natijasida suyakni tashkil qiluvchi kalsiy va fosfor yetishmovchiligi kelib chiqadi va suyaklarni bo'shashish kelib chiqadi. Buni uje ikkinchi, uchinchi bosqichlari raxitni belgilari kasallikni mana shu ikkinchi va uchinchi bosqichlariga o'tishini belgilari hisoblanadi. Ya'ni bu yerda bolada sut tishlarini chiqishini kechikishi, suyaklarini bo'shashishi, bosh suyaklarini bo'shashgandan keyin orqasini pachoqlanishi, peshona do'ngini paydo bo'lishi, qovurg'alarini bo'shashishi bitta qovurg'a yoyini deformatsiyasiga, ko'krak qafasini deformatsiyalariga olib kelishi mumkin. Qo'l va oyoqlardagi suyaklarni bo'shashishi oyoqlarda X va O simon qiyshiqliklarni olib kelishi mumkin. Qo'llarda bilek uzuklar deymiz-da, ya'ni o'sha bilek uzuk taqadigan joylarni hisoblab oladigan bo'lsak, bilak kaft bo'g'imiga yaqin joylarda suyaklarni kengayishi, o'sha joylardagi bo'rtmalarni paydo bo'lishi bilan kechadi. O'sha belgilar paydo bo'lishi mumkin. Bu bolani oylik davriga emas, ya'ni kasallikning kechish davriga. Bir xil bolalarda o'sha 6 oylarda, 6 oylik bolalarda namoyon bo'lishi mumkin. Bir xil bolalarda bu belgilar 1 yoshligida namoyon bo'lishi mumkin. Bu genetikaga ham bog'liqmi? Albatta, genetikaga ham bog'liq bu narsa. Genetikaga bog'liq deganimizdan suyakni tizimli kasalliklari mavjud. Mana shu suyakni tizimli kasalliklari mavjudmi, mavjud emasmi va raxitmi bu kasallikni differensial tashxislab, buni vrach tomonidan aniqlanadi. Yaxshi. 10 oylik bola o'tira olmaydi. Belini va oyog'ini tutib tura olmaydi. Oyoqlari juda ham bo'sh. Demak, bu ham o'sha suyaklarni bo'shligi bilan bog'liq raxit alomati, to'g'rimi? Endi 10 oylik bola o'tira olmasligi bu ikkinchi tomondan nevrologik holatini ham tekshirib ko'rish kerak bo'ladi. Bu bolalarda hammasini raxitga bog'lavermaslik kerak. Asosiy agar bolada o'sha nevrologik holatlari markaziy va periferik nerv sistemalarida o'zgarish bo'lmasa, bolada raxit kasalligini mavjud emasligini o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. Qo'shimcha raxitga bog'liq bo'lgan yana belgilar haligi aytib o'tgan soch to'kilishi, nevrologik asabiylashish, uyqusini buzilishi, ko'p terlash belgilar paydo bo'lishi mumkin, ishtahasini buzilishi, mana shu belgilar bo'lishi mumkin. O'g'lim 14 yosh, unda ko'krak qafasi ikki tomonida ichki o'yilib kirish bor. Ya'ni bu bo'rtib chiqish emas, aksincha ichki o'yilib kirish holati ekan, uni davolasa bo'ladimi? 14 yoshli bolada ko'krak qafasida botib kirish holati bo'lsa, bu ko'krak qafasini girdob simon deformatsiyasi deyiladi va buni 14 yoshli bolada og'irlik darajasiga qarab konservativ muolajalar o'tkazilishi mumkin. Yoki asosan 14 yoshli bolada operativ davo o'tkaziladi. Bu kompensatsiyalangan va dekompensatsiyalangan turlariga bo'linadi. Ya'ni bu yerda ko'krak qafasida joylashgan asosiy nafas olish a'zolari va yurakni faoliyati buzilgan taqdirda albatta operativ davo o'tkaziladi. Bu o'sha ko'krak qafasini botib kirishi asosan shu nafas va yurak faoliyatini o'zgarishiga olib kelishi mumkin. Mana shu hollarda operatsiya davo o'tkaziladi. Bu bizni markazimizda umumiy ortopediya 2-chi bo'limida o'tkaziladigan muolajalarni hisoblanadi. Bizning markazda bu operativ muolaja amalga oshiriladi. Necha yoshgacha masalan jarrohlik amaliyotisiz dori vositalari hamda uqalash orqali yana boshqa muolajalar orqali davolash mumkin. Necha yoshgacha? Masalan, suyakni sinash. Mana mana shu ko'krak qafas deformatsiyasimi yo umuman raxitimi? Mana shu deformatsiyalarni o'zi umuman suyak deformatsiyalarini. Qarang, raxitga bog'liq deformatsiyalar bo'ladigan bo'lsa, biz bu adabiyotlardan ham ma'lum, bolani asosan deformatsiyalar
yurgandan keyin paydo bo'ladi. Bola demak 1 yoshligidan keyin oyoqlardagi deformatsiya paydo bo'ladi. Bu faol mana shu maktabgacha bo'lgan davrda maxsus davolovchi muolajalar o'tkaziladi. Og'irlik darajasiga qarab ham. Agar shu deformatsiyalar yengil darajada bo'lsa, bolani o'sha maktab davrigacha faol davolash olib boriladi. Ya'ni kompleks fizioterapiya, ya'ni massaj, davolovchi gimnastika muolajalari va qo'shimcha tahlil natijalariga ko'ra vitamin D, kalsiy preparatlari, minerallarga boy bo'lgan oziqalar, minerallar va vitaminlar kompleksi berib davolaniladi. Mana shu deformatsiyalar agar shu 6-7 yoshdan keyin, ya'ni maktab davrigacha to'g'rilanmasa, hozirgi paytda kam invaziv operativ muolajalar o'tkazilyapti. Bu yoki Lizarf apparatida deformatsiyani to'g'rilash yoki kesimsiz yoki son deformatsiya bo'lsa, son sohasini distal qismi, agar boldirda bo'lsa, boldir sohasi, boldirni proksimal qismida o'suvchi zonani vaqtinchalik gemiepizodezlash operatsiyalari o'tkaziladi. Bu operatsiyalar ham bizda markazimizda keng yo'lga qo'yilgan va amalga oshirilib kelinmoqda. Bola endi o'sha tetapoya qilgan paytdan boshlab, ya'ni 1 yoshdan boshlab shunaqa deformatsiyalar paydo bo'ladi, deyapsiz. Bu biz bunda ota-onalar xato qilyaptimi yoki nimada xato qilyapmiz? Balkim ovqatlantirishda xato qilayotgandirmiz. Nimaga o'zidan-o'zi shu shunaqa deformatsiyalar paydo bo'lyapti? Avval unaqa narsalar, holatlar juda ham kamdan-kam uchrar edi-da. Albatta, to'g'ri savol berdingiz. Bu yerda xatolik nimadan iborat bo'ladi? Ya'ni agar bola bize aytib o'tdik, raxitni qachon paydo bo'lishi va qachon ko'proq uchrashi mumkinligi. Hamma bolada ham raxit bo'lmasligi mumkin-ku. Ya'ni bolada kech-kuz, qishda tug'ilgan yo erta bahorda tug'ilgan bolalarda ko'proq raxit uchrashi bu ma'lum. Bundan tashqari, quyosh nuri kam tushadigan joyda yashaydigan bolalarda ko'p uchraydi. Kam sayrga olib chiqmaydiganlarda va chala tug'ilgan bolalarda uchrash ehtimoli raxitni ko'proq. Bundan tashqari, bu bizga hozir profilaktika tibbiyoti aniq yo'lga qo'yilganligi uchun bizga hamma narsani profilaktikaga taqab, profilaktika tomonidan olib borishimiz kerak. Ya'ni bola tug'ilishidan oldin onasi homiladorlik davrida birinchi navbatda o'zi o'sha toza havoda sayr qilishi kerak. Kuniga 2 mahal, 3 mahal toza havoda 2-3 soatdan sayr qilishi kerak. Ozuqaviy moddalarga boy bo'lgan ovqatlarni ko'proq yeyish kerak. Sabzavotlar, ya'ni sabzavot, vitaminlarga boy bo'lgan kalsiy, faqatgina kalsiy emas, ko'p minerallarga, hayot uchun zarur bo'lgan minerallarga boy bo'lgan oziqa moddalarini qabul qilish kerak. Uyquni to'g'ri tashkil qilish kerak homilador ayollar. Mana shu profilaktika, ya'ni ona bola onani qonida to'g'ri rivojlanishi kerak. To'g'ri rivojlanishi kerak. Mana shu holatlar birinchi navbatda amalga oshirilishi kerak. Endi ikkinchi tomondan bola tug'ildi. Endi bola tug'ilgandan keyin qaysi paytda tug'ildi? Yozda tug'ildimi yoki qish paytida yoki kech kuz yoki erta bahorda, ya'ni quyosh nuri kam tushadigan paytlarda mana shularga ham qat'iy e'tibor berilishi kerak. Agar yozda tug'ilsa, demak, yozda ertalab va kechqurun quyoshda bolani toblantirish, bolani sayr qildirish imkoniyati juda yuqori. Qo'rqmasak ham bo'ladi. Lekin ikkinchi tomondan havoni changlanish darajasi, bulutli havo paytlarida quyosh nurini kam tushishi, mana shu holatlar ham. Keyin ko'p qavatli uylarda turadiganlar kamroq sayrga chiqishi mumkin. Quyosh mana shu oynani, derazani ham quyosh nurini ushlab qolish ehtimoli ham yuqori hozirgi paytda. Shularni e'tiborga olgandan keyin bolani asosiy profilaktik jarayonni amalga oshirish kerak bo'ladi. Bundan tashqari asosiy narsa aytib o'tishimiz kerak, bola tug'ilgandan keyin
Kamida 2 yilgacha ona suti bilan boqilishi kerak. Ona suti bilan boqilgandan keyin asosiy oziqaviy moddalar ona suti orqali kiradi bola organizmiga. Bu ona sutida kerakli zarur bo'lgan oziqaviy moddalar yetarli miqdorda bo'ladi. Lekin mana shu yetarli miqdorda bo'lishi uchun ona hali yetib o'tganimizdek, ona homiladorlik davrida va tug'gandan keyin ana shu moddalarga boy bo'lgan, minerallarga boy, vitaminlarga boy bo'lgan ovqatlarni o'z vaqtida iste'mol qilish kerak, o'z vaqtida dam olish rejimini, tartibini yo'lga qo'yish kerak bo'ladi. Mana shu tomondan to'g'ri amalga oshirilsa, mana rakit kasalligini rivojlanishi, paydo bo'lishi va uni ikkilamchi deformatsiyalari paydo bo'lishini oldi olinadi. 6 yosh bola tizzadan pastini bir-biriga qarama-qarshi tomonga bosar ekan, nima qilsam bo'ladi, deyaptilar. Bu ham raxitlik alomatimi? 6 yoshli bolada tizzasi bir-biriga yaqin bo'lsa, demak, ikkisimon qishiqlik hisoblanadi. Biz haligi aytib o'tdik, ya'ni deformatsiya. Bu qo'shimcha oyoq panjasida deformatsiya bo'lishi mumkin, lekin biz buni bolada shu 2-3 yoshar lik paytigacha raxit kasalligi yoki raxit belgilari bilan namoyon bo'lganmi yo'qmi shuni avval bilib olishimiz kerak va qo'shimcha o'sha suyakda suyak tayanch harakat a'zolarida tizimli kasalliklar mavjud va mavjud emasligini bilib olishimiz kerak. Bu davolash jarayoniga ham rol o'ynaydi, ta'sir o'tkazadi. Ya'ni agar raxit kasalligi bo'lsa, buni davolash boshqacha olib boriladi. Suyakdagi tizimli kasalliklar yoki boshqa, masalan, osteomielit yoki jarohatdan keyingi deformatsiyalar ham bo'lishi mumkin. Bularda davolash boshqacha amalga oshiriladi. Shuni avval bilib olishimiz kerak. Demak, chaqaloqlik davrida raxit boshdan o'tkazganmi yo'qmi? Bu o'sha tizzadagi deformatsiyalar asosan raxitda ko'p uchraydi. Lekin qo'shimcha boshqa kasalliklarda ham uchrashi ehtimoli yuqori. Bolaga 7 yoshligigacha raxit alomatlari bilan tashxis qo'yilgan, lekin davolanmagan. Endi davolasa bo'ladimi? Qanday tartibda davolanadi? Jarrohlik amaliyoti bo'ladimi yoki? Endi 7 yoshli bolagacha umuman agar raxit kasalligini davolash olib borilmagan bo'lsa, uni ham klinik darajasi, og'irlik darajalariga, klinik holatiga qarab yo konservativ yo operativ davo muolajalari tanlanadi. Agar umuman davolanmagan bo'lsa, klinik rentgenologik laborator tekshiruvlardan keyin konservativ yo operativ davolash tanlanishi mumkin. Meni bolam 9 oylik, boshi kattalashganday, qovurg'asini pastki qismi bo'rtib chiqqan, suyagi ham. Bu ham raxitmi? Albatta, biz hali aytib o'tdik, raxitni birinchi nevrologik belgilaridan keyin buni ikkinchi, demak, suyakdagi deformatsiya, suyakdagi qiyshiqliklari bilan boshlanadigan keyingi bosqichga o'tiladi, ya'ni qovurg'alardagi deformatsiyalar, o'sha 5-8 qovurg'alardagi suyak bo'shashishi, qovurg'alarni bo'shashishidan keyin qorni kattalashib, qovurg'ani ko'tarilish holatlari va keyinchalik ko'krak qafasini umumiy deformatsiyasiga, undan keyin umurtqa pog'onasini deformatsiyasi va bel sohasida umurtqa pog'onasini kifatik deformatsiyalari rivojlanishi mumkin. Bu raxitning belgilari hisoblanadi. 1 yoshu 3 oylik bolada shunday amaliyotlar, shunday ko'rinishlar, belgilar bo'lsa, uni faqat dori preparatlari orqali davolash mumkinmi? 1 yoshu 3 oylik agar bemorda raxitni mana shu belgilari kuzatiladigan bo'lsa, bu bolalarda faqat vitamin D ni davolovchi dozasi, kalsiy preparatlaridan tashqari unga mineral va vitaminlar kompleksi qo'shimcha beriladi. Bundan tashqari bolaga fizioterapiya muolajalari, gigiyenik massajlar, umumiy massaj muolajalari, davolovchi gimnastika muolajalari o'tkaziladi.
O'zi bilasizmi, mana juda ham ko'plab savollar tushgan, mana shu izohlardan kelib chiqib bizda ham savol tug'ilyapti-da. Masalan, masofadan turib shuncha savollarni yo'llashyapti-da. Uni masalan bemorni ko'rmasdan turib, mana shu virtual berilgan maslahat orqali davolash nechog'lik to'g'ri? Hozir o'zingiz yuqorida aytdingiz, raxitning juda ham ko'plab har xil turlari mavjud va uni bolani yoshiga qarash kerak, tug'ma tug'ma emasligiga qarash kerak. Juda ham bu katta nima deydi, tushunchada bu kasallik, to'g'rimi? Albatta. Nima deb o'ylaysiz? Mana hozir qanchalik bular to'g'ri ma'lumot, ko'proq ma'lumot olishyapti uy sharoitida davolash uchun? Albatta. Men shu narsani yana bir aytib o'tmoqchi edim. Shu narsa hozir mavridi kelib qoldi shuni aytish. Hozir umuman tibbiyotda masofaviy tashxis qo'yish, masofaviy davolash juda urf bo'lgan. Telegram, Telegram demaymiz, ijtimoiy tarmoqlarda mana shu yoki rentgenologik tekshiruvlar yoki laborator tekshiruvlarini yuborib, mana shu maslahat olish juda urf bo'lgan. Endi biz hozir umumiy qilib tushuntirish, tushuncha beryapmiz, lekin bu hamma narsa vrachni ko'rigisiz, vrachni tekshiruvsiz amalga oshirsa, bu mumkin emas. Vrachni asosiy tavsiyalari ko'rik, klinik ko'rik, birlamchi klinik ko'rik va anamnez deyiladi. Anamnezda shu hamma aytib o'tgan narsalarimizni so'rab surishtirilgandan keyin mana shu belgilar namoyon bo'ladi va belgilarni qo'shib diagnoz qo'yiladi. Mana shu diagnoz qo'yilgandan keyin davolash tartibi yo'lga qo'yiladi. Mana shu davolash tartibi yo konservativ, yo operativ davolash mana shundan keyin amalga oshiriladi. Yana biz hali aytib oldingi ko'rsatuvimizda aytib o'tganidik, rakit kasalligini kelib chiqishida shu homiladorlik davridan tashqari boladagi o'sha tug'ilgan, yangi tug'ilgan chaqaloqlarda jigar va buyrak kasalliklari qo'shimcha mavjud bo'lsa, asosan mana shu kasalliklarni davolamasdan turib rakitni yengib bo'lmaydi. Bu yondosh kasalliklar deyiladimi shunda? Yondosh kasalliklar deyiladi, lekin rakitni kelib chiqishiga asosiy rol o'ynaydi. Ya'ni vitamin D o'sha organizmga yo teri orqali yo tashqaridan vitamin D tushgandan keyin u vitamin D nofaol holatda bo'ladi. Uni faollanishi uchun jigar va buyrakdan vitamin D qon orqali o'tib faollanishi kerak. Mana shu faollangandan keyingina vitamin D kalsiy va fosfor almashinuviga asosiy rol o'ynaydigan omil hisoblanadi. Agar jigarda va buyrakda vitamin D faol holatga kelmasa, bu tashqaridan tushayotgan, tashqaridan kelayotgan vitamin D ni roli ikkinchi darajali bo'lib qoladi. Umuman ahamiyatsiz bo'lib qoladi. Shuning uchun asosiy jigar va buyrak faoliyati. Bundan tashqari ichakda o'sha vitamin D ni so'rilish jarayoni. Bu vitamin D so'rilgandan keyin mana shu kalsiy va fosforlarni organizmdan o'sha ichakdan so'rilishiga yordam beradi va ichakda so'rilgan kalsiy va fosforni suyaklarga o'sha nishon hujayralari deymiz, o'sha joylarga suyakkami yoki depo joyigami, qaysi joyiga kalsiy va fosfor kerak bo'ladigan bo'lsa organizmga, o'sha joyga transportirovka qilinishi kerak. Ya'ni o'sha vitamin kalsiy fosforlar olib borilishi kerak qon orqali. Bunda askorbin kislotasining ham roli juda katta hisoblanadi. Askorbin kislotasi o'sha transportirovkasida juda muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun davolash jarayonida biz hali aytib o'tdik, minerallar va vitaminlar kompleksi deb aytdik. O'sha kompleksda askorbin kislotasi mavjudligi yoki mavjud emasligiga e'tibor qaratilishi kerak. Shunda vitamin D ga bog'liq bo'lgan rakitni davolashimiz osonroq kechadi. Tushunarli. Tibbiyotda va xalq orasida ham shunday fikrlar mavjudki, agar bolaning, umuman insonning tanasida gijjalar, har xil parazitlar agar juda ham ko'payib ketgan bo'lsa, u har qanday kalsiy vitaminini mi, boshqa vitamin yoki oziq-ovqat sabzavotlardan olinadigan, iste'mol qilinganda olinadigan vitaminmi, hammasini o'sha gijjalar o'ziga tortib oladi, iste'mol qilib, uni inson tanasiga va qonda yaxshi aylanib, inson tanasiga yetib borishiga yo'l qo'ymaydi degan farazlar mavjud. Masalan, raxit bo'lgan bola deylik, uni tanasida o'sha
yeterliçe miqdorda parazitler mavjud bo'lsa, unga kalsiy dori vositasi va boshqa o'sha kalsiy mavjud bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari tavsiya qilinsa, u gijjalni davolamasdan turib, parazitlardan xalos bo'lmasdan turib davolansa bo'ladimi, yo'qmi? Yoki buni umuman foydasi yo'qmi? Albatta, o'zingiz savol berganingizda shu narsani ta'kidlab o'tdingiz. O'sha parazitlar, gijjalar deymiz. Mana shu gijjalar kerakli zarur organizmga zarur bo'lgan oziq moddalarni asosiy qismini o'ziga qamrab olganligi uchun organizmga zarur bo'lgan minerallar foydali joyga bormaydi, ya'ni kerakli bo'lgan joyga bormaydi va qarabsizki, o'sha narsa samarasiz bo'ladi. Samarasiz bo'ladi. Bu bor narsa. Demak, dastavval parazitlarga qarshi kurashishga to'g'ri keladi. Chunki o'sha parazitologlar bilan ham bevosita suhbat olib borganimizda mana shunday fikrni bildirishdi. Har qanday kasallikni tekshirishdan avval shifokorlar avval o'sha inson tanasida organizmida parazitlar bor yoki yo'qligini tekshirish kerak degan fikrlarni bildirishdi-da. Demak, suyak kasalliklariga ham bog'liq, to'g'rimi? Albatta. Kalsiy D3 vitaminini o'sha yil davomida qaysi oylarda berish mumkin? İyun, iyul yoki bahor yoki kuz qaysi oylarda bersa samarali bo'ladi? Qaysi oylarda mumkin emas? Yo, endi biz hozir kalsiy D3 deb aytmasligimiz kerak, lekin kalsiy va vitamin D preparatini deb aytamiz. O'zida kalsiy va vitamin D saqlovchi dori vositalarini asosan kech kuz, qish paytlarida, erta bahorda berish tavsiya etiladi. Ya'ni bu yerda faol quyosh nuri kamligi, vitamin D ni yetishmovchiligi paytida kuzatilgani uchun asosan shu paytlarda berilishi mumkin. O'zida vitamin D va kalsiy preparat saqlovchi dori vositalarini biz hali aytib o'tganimizdek, raxit kasalligi belgisi namoyon bo'lgan bolalarda yoz paytlarida ham berish mumkin. Bu o'sha haliga aytib o'tgan nevrologik belgilar yoki suyagidagi deformatsiyalar bo'lgan bo'lsa, yoz paytlarida ham berish mumkin bo'ladi. Elektroforez va boshqa muolajalarni masalan bir marotaba tavsiya qilgandan so'ng qancha oydan keyin qabul qilish mumkin yana shu muolajani va nima uchun mumkin emas? Endi elektroforez va parafin muolajalarini har doim ham tavsiya qilinmaydi, chunki bu qonini kamayishiga olib kelishi mumkin va asabiy nevrologik o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Shu nuqtai nazardan bolada har 3 oy, har 4 oyda elektroforez va parafin muolajalari tavsiya etiladi. Suyaklarga ta'siri yo'q-a? Elektroforezlar masalan har oy oladigan bo'lsa. Yo'q, suyakga bo'shashtirib qo'ymaydimi? Elektroforez bu dori vositalarini, o'sha minerallarni ionlari bilan o'tkaziladigan davo muolajasi hisoblanadi. Ya'ni agar biz raxitda kalsiy preparati bilan elektroforez qilinsa, suyaklarga ziyoni bo'lmaydi.